Tug'ilgan kun bor endi. Har kimda har xil, ba'zilar nishonlaydi, ba'zilar men misol ikki marta ham tabriklamaganda esimdan chiqib, oddiy kun bo'lib ham o'tib ketadi. Nimaga endi 1 yoshga qarayotganimni nishonlashim kerak deb o'ylayman. Har doim oddiy kunda o'tkazib yuborishga harakat qilaman. Eng qizig'i, mana qiziqishga o'zinglar uchun bitta qilib ko'ringlar. Telegraminglarga tug'ilgan kun degan joyga boshqa kunni qo'yib ko'ringlar-da. Birinchi bo'lib birinchi sinfdan bitta partada o'tirganlik kasofat tabriklaydi. Yo kulishni bilmaysiz, yo yig'lashni bilmaysiz. "Voy, bu tug'ilgan kuni yozda edi-yu" deyish ham yo'q. Tabriklab turadi. "Mayda ушки, день рождения" degan qo'shiq tashlab qo'yadi. Chiqing, oshna, ko'chaga keldik tabriklagani deydi. Chiqasiz, haligi arzon isrof marosimi boshlanadi. Nimaga arzon isrof? Chunki hech qachon chiqqaningizda betingizga tort bilan urishmaydi. Tort qimmat. Mayli, qimmat demaymiz. Qandli diabetga qarshi kurashadi bu bolalar deb qo'yamiz. 12 ta tuxum, ketchup, mayonez, mayonez ham emas, ba'zida qatiq bo'ladi. Mana shu yerda ashlarni mana shu holvatar bazm qilishadi mana shu boshingiz ustida. Boshingizdan mana shu miyangizni qatig'i chiqib qolganda uyga ham kira olmaysiz u holatda. Uyga kirsangiz, ukangiz qo'rqib ketganda ketmon sopini ko'tarib ko'chaga yugurib ketib qoladi kechqurunni, qorong'ida ko'rmay bitta-bittasini.